Tayyor katta yo'lni bo'yidan so'raganlarga 76 500 dollarga salkam 5 sotixlik, ko'rib turibsizlar, Qizilobod. Mana bu tomonimiz Kommunal Taxta bozoriga chiqiladi. Bu tomonimiz Kirgiliga chiqatiladi. Egalar raqamini qo'yib qo'yapmiz. Turar joy xohlasangiz, yurib turgan biznesi bilan arendaga berib yuborsangiz ham bo'laveradi olib turib. Kattaligini ko'ryapsizlar, 10 metrdan oshiq mahalla keng. Bemalol xohlagan high-techmi, milliymi, qanaqa uy solsangiz ham, 2 etajli, 3 etajli bino qilsangiz ham bo'laveradi. Narxini 76 500 ga katta yo'lni bo'yidan so'raganlar jo'natib qo'yamiz. Bundan joylar kamdan kam chiqib qoladi orada. Egalar raqam bilan qo'yib qo'yapmiz. Gazi, suvi, свет i, kanalizatsiyasi ham yo'g'i bor ekan. Hozirgi kunda arenda berishyapti. Xo'p, bu tomonni bitta uzunligini ko'rasizlar. Uzunligi ham ancha uzun ekan. Bemalol telefon qilib baraka qilishlar ham mumkin. Xohlagan biznesingizni chiroyli qilib yurg'izsa bo'ladigan holatda arendatorlar ham bor ekan. Pastki raqamlar egalari. Aytganimizdek, yo'lga chiqib o'ng yursangiz Kommunal Taxta bozori, chap yursangiz Kirgiliga chiqasiz. Sizlarga barakaga 76 500 dollarga kami bor.